Do'stlar. Bugun biz sizlar bilan har doimgidek Bibi xonim va Shukrona va bizda yangi odam bu Kumush Bibi. Bugun biz sizlar bilan oladigan videomiz bu Secret. Secret. Ani har doimgidek bitta uy bo'ladi. O'shani xoslarga обзор qilib seyfini ko'rsatib beramiz. Yangi chiqqan uy. Ja yangi emas bu, hozir qoradagi turgani man buni oldim. Mana. Короче, вот. Endi buni hozir kirib sizlarga qayerda Bitta seyfi bo'lishini bitta ko'rsatib beramiz. Такой. Bunday kirganlarida вообще bilinmaydi. Biz birinchi Bunda bilmadik. yo'q deb o'ylashadi o'zi aslida. Va bunday to'g'ridan yo'q deb kelganlarida, o'yladik. Ha. Mana yerda bekorga turmaydi bu, bunday ochsalar ham bitta seyf turadi. Mana Shunday ochasizlar. ochasizlar seyflar. Комментария bilan подписка ni bosib tashlanglar. Mana shunaqa kelib qoladi. Uning uchun uncha odam bilmaydi. Shuning uchun Bilganlar комментария ga yozsin. Man bilaman deb qo'yinglar. Да. Aldamanglar lekin. Yozmasin. Bu Mana bu bittali uy. Bitta o'zi yashasa bo'ladi. Aldamaydiganlar mana deb yozsin. Shu videodan keyin o'rganib oldim deb. Mana shu uy eslangda qolsin va bizning Brookhavenga kirib kelgan uylarda yangisi ana shu Minions bilan mana bunaqa uy chiqdi. Ha, yangi. Keyin yana bitta uy ham Robux'da. chiqdi. Buni olish pulli. Agar Chunki u 3 этажка li. Agar подписчик im 30 taga yetsa, mana shuni olib, Robux tashlab Да, конечно, sizlar uchun hamma narsa tayyormiz. Faqat подписка, комментария, layklarni Yondirib bo'ldi. Конечно же olamiz. Buni kamdan kam odam oladi, chunki pulli, o'shuning uchun. Ha, не только pulli, buni o'zlari narsa yig'ib turib ham qilsalar ham bo'ladi. Shunga man Brookhavenda qilamiz. Так, теперь ikkinchi sekretni ko'rsatamiz sizlarga. Вот, endi biz maktabga keldik. Maktabda sekret yo'q deb o'ylaysizlar, to'g'rimi? Bu sekret emas u, lekin sekretga kiradi deb o'ylayman. Давайте bo'lmasam ketdik. Да. Такой bekinadigan joy desa Ha, bo'ladi. maktabda bekinmachoq o'ynasalaring. Bekinadigan joy ekan. Да, вообще yutasizlar o'zi ham. Mana mashqqa kelasizlar. Mana yerda qanaqa уборщник ni xonasi va mana yerda anaqa boru. Bitta O'zlari Сцена. kino shunaqalar qilishadi-yu. O'sha yerga kelayotganlaringda bunaqa joyi turadi. Chekka. O'sha yerga bunday kirsalar, kirib ketasizlar. Bu ana o'tiradigan joylarga qaranglar. Ana. Ana. Секрет joyda. Секрет. Mana shunaqa joy. Bekinmachoq o'ynasanglar aniq yutasizlar, o'rtoqlar. Да. Вообще чётки. Batida Mana yerdan yo'qmikin? kirib ketolmaysizlar lekin. Mana yerdan kirib bo'lmaydi. Ana. Batida Keyingi yo'q. safarlar uchalamiz bitta bo'lib Robloxda video olamiz. Uchta qiz bo'ladi. Да. Maniki. Shunaqa chiroyli Maniki bo'ladi. Bibixonniki Voy, mana bo'ladi. yerda ham bitta va sekret. Shukronaniki bo'ladi. Mana. Bunaqa секрет. Bu. Bitta ham bekinsanglar bo'ladi bekinmachoqda. Да. Офигеть. Ko'rsatib qo'ying qayerdaligini. Mana shu Brookhaven degan joyi. Подписчик imiz Bunaqa joyi ham ko'paydi. bor. Tepada. Mana kimda kirsalar, bunaqa joy bo'ladi. Buni bilasizlarmi, bilmaysizlarmi, bilmayman-u, lekin Ko'rsatib yaxshi joy. qo'yyapmiz. Да. Endi biz uchinchi sekretga o'tamiz. Давайте. Let's go. Endi biz больница ga keldik. Uchinchi секрет joyimiz. Endi mana kiramiz. Boshqa mana sariq joyga chiqasizlar. Mana Boshqa chiqasizlar. attagiga chiqmaysizlar. Mana Bu лестница ga tarafdagisiga. chiqmaysizlar. Ha, bu Baqa tarafga chiqmaysizlar. Tepaga вообще. Вот, mana bunaqa joyga chiqamiz. Baqa chiqmaysizlar. Bunaqa Pastga emas. tushamiz. Просто так biz ko'rsatdik xolos. Mana mayda. Qiziqqanlarga. Qaranglar. Mana mayda kichkina Kichkina joy bor. joy Baqa bor. chiqib yubormanglar-da, oxirigacha. Mana shu yerdan chiqsanglar o'zi ko'rinaman. Kichkina Voy, yorug' uyayni dvorasizlarda prям. Mana вообще Bizam как будто var unaqa tashlab yuborishgan joy. Ha, yana Nima deyiladi? больница ni tepasida. Да. Qaranglar, maydadan bor. Mayda секрет joy. Hozir. Секрет emas, такой narsa. Ham kechqurun qo'rqinchli narsalar ham bo'lib turadi. Kechqurun birga birga kirib ketaveramiz. Uy uy bo'ladi. Bu anaqa narsa Короче, bo'lardi. qonlari ham bor tepada. Mana mayda qarasizlar ham bitta xonaniki ko'rinadi. Ana shu yangi больница. Mana tepaniki. Xayr do'stlar, bugungi sekretlarimiz tugadi. Xayr, yana video chiqishini xohlasanglar, albatta obuna va laykni, комментария ni bosib tashlanglar. Minecraft yaxshi ko'radiganlar yurakchani jigar rangidan tashlasin. Robloxni yaxshi ko'radiganlar ko'k rangidan tashlasin. Agar qaysi biri ko'p bo'lsa, Minecraftni o'ynayman. Agar Roblox ko'p bo'lsa, Robloxdagi sekretlarni ko'rsatib chiqaman. Hammaga Xayr. Всем пока! Xayr.